Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, mana ayollarimizga 25 talik novvoy tandirlarni qurib berdik. Mana uy non yopishga 2 dona. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar, chiroyli qilib ishlaringni bitirib beramiz. O'ta go'zal chiqdi. 25 ta non ketaveradi. Buni novvoy shart emas. Uylarda yopadigan ayollarimiz, opalarimiz yopaveradi bemalol. Va ko'mir, o'tinda nimada bo'lsa yopilaveradi bu. Uyda non yopib yurgan ayollar bo'lsa bo'ldi. Yangi biznesni boshlayman degan opa singillarimizga mana bitta variant. Go'zal qilib bitirib beramiz. Yoqqan bo'lsa bitta like bosib, shunaqa non biznesni boshlayman degan tanishlarga yuborib qo'yasizlar. Salomat bo'linglar.